dolzarb bo'lgan mavzulardan bir savol juda ko'p keldi. Menga telegramlarim, bu messenjerlarimda juda ko'p odam savol tariqasida jo'natdi. To'g'rirog'i bir ovozni jo'natishdi. Ahli ilmlarimizdan bo'lgan Sog'jon domlamizni bir gaplarini va bu gapning asli, ya'ni ma'nosi qanday va biz bugungi kunda kassa qilib o'ynayotgan gaplarda pul yig'ib shu pulni oyma-oy olayotgan faoliyatimiz to'g'rimi, joizmi degan gap. Va bu juda ko'p talabalar, ahli ilmlar doirasida aylandi. Juda ko'pchilik bu masalalarda savol berishdi va ulamolar, bugungi kunning peshqadam bo'lgan ahli ilmlari, qorilar, olimlar, bu Turkiyada, Misrda, bizni o'zimizni yurtlarda yurgan musulmon ulamolarimiz masalani o'rganib chiqishdi va biz ham buni o'z o'rnida yetkazishlikni ma'qul ko'rdik. Savol o'sha kassa joizmi? Sog'jon domla aytgan gap qaysi ma'noga tegishli? Hazrat rahimahulloh joiz emas deganlari, yana bir muddat o'tib joiz deganlari to'g'risidagi gaplar va zikr ahlidan so'rangda 2011-yilda Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf rahimahulloh joiz emas deganlari savol javob zikr ahlidan so'rangda 2014-yilda qarz bergan pulini o'zini olsa joiz deganlari va zikr ahlidan so'rangning fatvolari aralashib, xullas kim nima deyishni bilmay to'g'risi ko'pchilikni boshi aylandi. Endi biz buni ilmiy jihatdan haqiqatini ochib qo'ysak va qaysi ishimiz joiz va ulamolarimiz joiz demaganda qaysini aytishgan, joiz degan qaysi ekanligini ko'rib chiqamiz. Avvalo kassalarni turlarini ajratib olaylik. Bizda O'zbekistonda kassa deganda nima tushuniladi? Gapdagi kassa bor va u ham turi bor. Ba'zilari bor, ma'lum bir summani yig'iladi. O'sha summa bilan gap o'ylanadi. O'sha summa yig'ilganda qur'a bilan o'sha summani bir kishiga beriladi. Keyin boshqa keyingi oyda boshqa odam, keyingi oyda boshqa odam. Bitta turi bu. Yana bitta turi bor, har oyda ma'lum bir go'shtni mablag'ini yig'ib qo'yiladi. Go'shtning narxiga pichib qo'yiladi, ya'ni. Bu turi bor. Uchinchi turi bor, kassa ichida kassaga tegishli bo'lgan. Yig'ilishda gapda ovqat qilinadi. Ba'zi qo'li yupqa odamlar o'sha ovqat qilishlikka u qadar imkoniyatlari yetmagani uchun gapdan chiqib ketishlikni xohlashsa, gapni gashtakdagilar aytishadiki, chiqib ketmagin, kassadan chiqarib yuboramiz pulni deydi. Yana bitta turi. Yana bitta turi kassa deyilganda, yor do'stlar, sinfdoshlar yoki tengdoshlar ichida to'y uchun yig'iladigan pul. Uni ham nimagadir chaqib qo'yish bor yoki ma'lum bir summada yig'ish bor. Mana mana shunga o'xshagan turlari bor. Bulardan qaysi biri joiz desa, bulardan bittasi joiz. Qaysi biri? Masalan, o'sha gapda aniq bir summani yig'ib qo'yish, aniq bir summani, xoh u 50 dollar bo'lsin, xoh 100 ming bo'lsin, xoh 200 ming bo'lsin, aniq bir summani yig'ish va o'sha summani qur'a bilan tashlash va nizoga olib boradigan masalalarni yopish, janjal to'polon qilmasdan nizoga olib borishligiga yo'l qo'ymaslik. Undan tashqari qur'ada chiqqan odam qur'ani sotmaslik. Ba'zi odamga zarurat bo'lib qoladi, boshqa odamning pulini olib, qur'ani menga sot deydi, qur'ani ham pulga sotish yetdi. Joiz emas. Xo'p. Endi joiz mana shu dedik. Joiz maslarni ham sanab o'tamiz, nimaga ekanligini aytamiz. Joiz ekanligiga ulamolardan mana aytayotgan hozirgi guruhni, ya'ni ma'lum bir summani yig'ish, o'sha summani past baland qilmasdan, masalan 50 dollardan o'ynasa, 50 dollar bir kruk aylangunga qadar o'zgarmasa,
bergan pulini asta asta berib berib keyin bitta to'plab olsa. Bu joiz. Bu haqida qadimgi kitoblarimizda masalalar kelgan. Xosatan Shofiylardan bo'lgan Imom Qalyubi rahimahulloh o'zlarining hoshiyalarida. Hoshiya deganda Imom Navoviyning sahih Muslimga yozgan sharhlariga hoshiya yozganlar. Shu hoshiyani 2-chi jildida aytgan ekanlarki, "Al-jum'atul mashhura baynan nisa" بأن تأخذ امرأة من واحدة من جماعة منهن قدرا معينا في كل جمعة أو شهر وتدفعه لواحدة بعد واحدة إلى آخرهن جائزة كما قاله الولي العراقي. طب قليوبي أي تيبت لكي قليوبي بكشي برمين 69 سنة الدنيا كي قال لك قدمي إنسان لردن bu kishi aytyaptilar juma deb atalar ekan u paytlarda, chunki har juma yig'ilishar ekanda ayollar, ayollarning orasida odat bo'lgan mashhur voqea bor. U qanaqa? Juma, jumalik. Hozir bizda shanbalik bo'lib ketdi, u paytda jumalik. Har juma yig'ilishar ekan ayollar, o'sha jumalikda bir ayol jamoatga pul tashlaydi, hamma jamoat pul tashlaydi, ularni ichidan bittasi o'sha jamoatdan muayyan mablag'da yig'ilgan summani o'ziga oladi yoki muayyan oyda oladi. Har juma olishi mumkin, har oy olishi mumkin. Har bittasi bergan pulini to'plab to'plab navbati kelganda bir oylik summani oladi. Ya'ni bir oyda navbati kelganda keyingisiga navbati o'tadi, keyingisiga beradi. Sodda qilib aytganda bizni gap kassa shu. Qadimda ayollar o'ynar ekan, hozir erkaklar ham o'ynab yubordik. Masalan, men o'ynamayman, lekin erkaklar orasida ham mashhur. Mana shuni nima deyaptilar? Joiz deyaptilar, joiz. Nimaga? Chunki, bu joyda Nabiy sallallohu alayhi vasallamga nisbat berilgan kullu qardin jarra naf'an hadisi bor. Va huwa riba. Har bir qarz manfaat keltirsa ribo bo'ladi degan matn. Aslida zaif mavzu deganlar ham bor bu hadisni, lekin bu hadisning turuqlari ko'pligi uchun hasan darajasida hukm olishlikka yaraydi deydi ulamolar. Qarz beryapsizu manfaat olmayapsiz ustiga. Qarz beryapsiz, ustiga manfaat olmaysiz. O'sha qarzni o'zini masalan bir yilda $50 qancha berasiz? $500-600 pul berasiz. Siz o'shani bir 600 dan olasiz, bo'ldi, ko'p pul olmaysiz. 600 boshida olsangiz, qolganiga 600 qaytadan berasiz. Mana shunga o'xshagan masalalar joiz, ustiga qarzi, ustiga manfaat yo'q. Endi bu joyda hanafiylarda, biz ulamolarimiz hanafiylarda bitta masalani oldinga surishgan. Manfaat faqat moddiy emas. Manfaat faqat pulda emas. Manfaat o'sha pulni asrab berishligan manfaatga kiradi. Xuddi suftaja degan masala bor. Bir kishiga pulni berib qo'yasiz, pul olmaysiz, qarz ustiga pul olmaysiz. Pulni berib qo'yasiz, u pulni muhofaza qilib berganligi ham sizga manfaat. Mana shu jihatdan joiz emas degan ulamolar ham bor, lekin aksar ulamolar bu masalaga nima deyshti? Bu masalaga joiz deyshti. Shuning uchun biz o'sha matnlardan bittasini keltirdik. Hofiz Iroqiy ham bunga joiz deganlarini keltirgan ekanlar. Bugungi kunda faqat sodara bi jawaziha qarorun bil aktariyati min hay'ati kibaril ulama. Kibar ulamolar hay'atida aksar ulamolar bunga joiz deb ruxsat berishdi. Aynan mana shu gapga, mana shu masalaga joiz. Endi Isoqjon domla aytgan gap, u joiz emas deganlar. Nima u, qaysi desa Isoqjon domlaning gaplarida jon bor. U kishi aytayotgan masala o'sha joiz maslarida. Masalan, go'shtga chaqib qo'yadi ba'zilar. Joiz emas, chunki go'shtning narxi o'zgarib turadi, bergan pulingizni ustiga qarz foyda keltirayotgan bo'ladi, bu joiz emas. Yoki to'yona qilish. To'ylarda to'yonani qarz qilib qo'yishlik. Joiz emas. Nima uchun? Chunki meni masalan 8 ta farzandim bor, meni o'rtog'imni 2 ta farzandi bor. Men 8 marta to'y qilsam, hamma menga 8 marta yig'ib beradi.
do'stim bir marta to'y qiladi, men bir marta yig'ib beraman, yettita foyda ko'rgan bo'laman, qarz berib yettita foyda ko'ryapti, harom, joiz emas. To'yona masalasini birodarlar tabarruan bo'lsa, masalan insonni majburlanmasa, xohlaganini bersin, keyin kutmasin, u joiz. Lekin to'yonani kassa qilib qo'yishlik, do'stlar o'rtasida to'yni shart qilib qo'yishlik joiz emas. Qarz qilib qo'yishlik joiz emas. Kassaga ovqatni kassadan chiqarib yuboramiz, keyin ustuni foydasini o'sha uy egasiga beramiz deyish, bu ham joiz emas. Nima uchun deydi ulamolar? Bunda ham manfaat bor. Nimaga? Har kim bir xil ovqat qila olmaydi. Bir kishi qilgan ovqatni narxi 10 kishiga misol uchun 500 mingga aylansa, boshqa oilaga borsangiz, unikida 300 mingga aylanadi. Yana boshqasiga borsangiz, 700 mingga aylanadi. Ovqatning tafovuti riboga aylanib ketib qoladi. U joiz emas. Hazrat Rahimahulloh ham dastlab joiz emas deganlarida mana shunga o'xshagan kassalarni joiz emaslarini joiz emas deganlar. Joiziga 2014-yilda zikr ahlidan so'rangda turibdi linki, kirib ko'ringlar, o'qinglar. Unda aytganlarki, bergan pulini o'zini olsa joiz. Ya'ni joiz turi mana shu tur. Demak, umumiy xulosalaymiz birodarlar, umumiy xulosa. Buni al-adatu muhakkama degan qoida bor. Odat, ya'ni amal qilinadigan mahkamlangan ish, ya'ni odat, odatlarda joriy bo'lsa, shariatga zid bo'lmasa, unga amal qilinmaydi. Isoqjon domlaga hech qanaqa raddi aytayotganimiz yo'q. Isoqjon domlaning gaplarini quvvatlayapmiz. Isoqjon domla hafizahulloh aytgan gaplari bergan pulingizni ustiga foyda keltirsa joiz emas. To'yonadagi kassalar to'yonani qarz qilib qo'yishlik joiz emas. Ovqatni kassaga ya'ni ilova qilib, o'shani majburlab bir kishini ustiga boshqa pul qilishlik joiz emas va kassani nimanidir narxiga pichib qo'yib, ya'ni kelishib qo'yib qilishlik joiz emas. Nimaga? Narxlar o'zgaradi, keyingi kunda ribo bo'ladi. Qur'oni Karimdagi oyat bu masalalarda وَلَا تَأْكُلُوا أَمْوَالَكُمْ بَيْنَكُمْ بِالْبَاطِلِ degan. O'zingizlarni oranglarda botil yo'l bilan mol dunyolaringizni yemanglar. Molingizni botil yo'l bilan yemanglar degan. Botil yo'l o'sha ribo yo'li bor, qimor yo'li bor, aldab olib qo'yish bor, zulm yo'li bilan olish, bular hammasi harom. Lekin botil bo'lmagan yo'l bilan o'zaro bir-birlariga manfaatlantirishligini Alloh taolo joiz dedi. Masalan, savdo yo'li bilan joiz. Va bergan pulingizni o'zini qaytarib olish bilan joiz. Bu joyda faqat sharti bor. Sharti shu, Qur'on tashlab, Qur'onni yutgan odamdan Qur'onga pul berib sotib olish. Bu shubhalik va undan tashqari menga chiqmadan senga chiqdi janjallashish. To'g'ri emas va bergan summani o'zimni o'ynash. Dollar bo'lsa dollarga, so'm bo'lsa so'mdan o'ynasin. Shu. Endi boshqa turlarini joiz qilishlik uchun uni tabarruat qilish kerak. Chunki masalan deylik, sug'urta joiz emas shariat. Shariatda sug'urta joiz emas, lekin at-ta'minu ta'awuni yoki al-qardu ta'awuni degan tur bor. Nima degani bu? O'zaro yordam sug'urtasi yoki o'zaro yordam qarzlari. Bular joiz. Bu qanaqa bo'ladi desa, bunda hech kimni majburlanmaydi. Qiz toshlar, sinfdoshlar yig'ilasiz, ichingizda boylar bor, kambag'allar bor, har tur inson bor. Nima qilinadi? O'rtaga pul yig'iladi. Bu majburiy emas. Masalan, meni qurbim ko'tarsa 10 ming beraman, sizni qurbingiz ko'tarsa 15 ming berasiz. Narga do'stimiz qurbi ko'tarsa 50 ming beradi, o'rtaga tashlaydi. U yig'iladi. U nima deyiladi uni? Al-qardu ta'awuni deyiladi yoki at-ta'minu ta'awuni deyiladi. Yig'ilgan summada qizdoshlar yoki sinfdoshlar o'zlarining ichlarida quli kaltaroq bo'lgan odamlarni to'y-to'y chubiga yordam beradi. Qarzga botib qolsa yordam beriladi. Uy olmoqchi bo'lsa yordam, mashina olmoqchi bo'lsa yordam beriladi. Bu boylarning kambag'al do'stlarini qo'llab-quvvatlash uchun yig'iladigan kassa. Bu majburiy emas. Yana qaytib aytamiz, bu joiz. Agar uni majburiy qilib qo'yilsa, u joiz bo'lmas edi. Yuqorida aytganimizdek, majburiy ta'awuniy narsalarda, ya'ni o'zaro yordam masalalarida majburlash joiz emas.
Xo'p. Endi yana o'sha gap masalasida ba'zi masalalar yuzaga chiqadi. Mana gapga pulni to'ladi, to'ladi, to'ladi-da kishi dunyodan o'tib qoldi. Nima bo'ladi desa, u to'lagan mablag'ini merosxo'rlariga o'sha gapdagilar yig'ib berish kerak. Mana shunga o'xshagan narsalarni gap boshi bor-ku, gap boshi hisobini olish kerak. Ya'ni shariatga ko'ra bu masalalar qay darajada nazorat qilinishligi ahamiyatli. Buni bilib qo'yish kerak. Ko'pchilikni oldi berdisida shu masalalarni to'g'ri yechishimiz kerak. Demak, umumiy xulosa. Umumiy xulosa. Kasta degan gaplarning barchasi ustozlarimizdan, Isoqjon domla va u kishini ham ustozi, bizni ham ustozimiz Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf rahimahullohlarning aytgan gaplari joiz mas turlariga tegishli. Joiz turi bor, u joiz turi joiz. O'shani so'rab, surishtirib, hamma gap gashtakda yurgan odamlar to'g'ri masalasini hal qilib olsin. Albatta bu bo'laveradi. Bergan pulingizni o'zini qaytarib olishligingiz, ya'ni 50 dollar berdingizmi? Shu asosda 50 dollardan ko'paymaydigan, kamaymaydigan bo'lsa, "Vola ta'kulu amvalakum baynakum bil batil" oyatiga muvofiq o'rtada o'zaro botil yo'l bilan pul yeyish bo'lmaydi. Qisqaroq shu haqida javob berib qo'yaylik dedik. Bu masalaga aynan shunga tegishli biror kishida yana savol bo'lsa, to'ldiramiz. Hozir aytishimiz kerak bo'lgan masala shundan iborat.